insonning jismi sog' bo'lsa, demak unga hech qanaqa davoni keragi yo'q. Shuningdek, insonning ruhi ham sog' bo'lsa, davoni keragi yo'q, chunki o'zi ruhi sog' holatda yuribdi. Lekin shu sog' jismni sog'ligini saqlash uchun chora ko'riladi. Buning uchun chiniqish ma'nosida sport mashqlari o'tkaziladi, badan tarbiya qilinadi, ba'zi bir sog'liqni ushlab turadigan foydali taomlardan yeyiladi. O'zi sog', lekin shu kasal bo'lib qolmaydigan umidi bor. Sovuqda sovuq o'tib ketmasin deb issiqroq kiyiniladi. Issiqda o'zini oftob urishdan saqlanadi. Demak, bemor bo'lib qolishdan saqlanish uchun jismini turli choralar ko'riladi. Xuddi shuningdek, sog' ruhni sog'ligini saqlab turish uchun ham choralar ko'rish kerak bo'ladi. Demak, gunohlarga yaqinlanmaydi. Xo'p. Ruhini sog'ligini ushlab turuvchi ibodatlarni doim qilib boradi, Allohning zikrini ado etib boradi. Shu ma'noda ruhini sog'ligini saqlab yanada baquvvat qilish ma'nolarini ruhiy ma'noda ham ko'rish kerak. Faqat jismini tarbiyalab, ruhini tashab qo'ysa, demak zulm bo'ladi. O'zini haqiqatiga, mohiyatiga, o'zini qadr-qimmatiga, demak markaz bo'lgan narsani, ruhni, nafsini unutgan bo'ladi. Bu juda katta, demak, falokatlarga olib keladi. Endi jism kasal bo'lib qoldi deylik. Jism kasal bo'lib qolsa, uni davolashga o'tiladi. Agar jismga issiq ta'sir qilib, issiqlik tufayli kasal bo'lgan bo'lsa, unga sovuqlik dorilar beriladi. Ruh kasal bo'lsa ham shunaqa. Ruh bemor bo'lib qoldi. Axloqiy kasalga uchradi inson. Demak, uni davolashga o'tish kerak. Davolash yuqoridagi uslubda bo'ladi. Agar banda baxillik degan axloqiy kasallikka uchragan bo'lsa, uni shifolash uchun unga saxiylikni majburlanadi. Qo'liga biroq pul berib bo'lsa, mana bechoraga olib borib ber. Mana unga olib borib ber deb yurib o'rgatiladi, majburlanadi. Bir berib 2, 3, 4, 5, 10 bo'lgandan keyin odatiga aylanib qoladi-da, baxillik yo'qolib, bunda saxiylik paydo bo'ladi. Saxiylik to'g'risida va'z qilinadi, nasihat qilinadi, hamma narsani demak olib boriladi. Ana shu shaklda buni davosi bo'ladi. Endi jismni, dardlarini, xastaliklarini davolovchi tabiblar bo'lsa, ruhni, dardu xastaliklarini davolovchilar bular ulamolar bo'ladi. Ana o'sha ulamolar ruhni davolab, dardi qayerda, buni davosi qayerda, qandoq qilsa tuzaladi, hammasini choralarini ko'rishadi, to'g'ri yo'lga solishga harakat qilishadi. Shuni aytaylikki, eng muhim narsalardan bittasi, badanni, jismni dardi bo'lsa tuzalmay yursa, o'rsa qutuladi. Egasi o'ldi, tamam. U dard qo'shildi, tuproqqa ketdi. Lekin dilni kasali bo'lsa, ruhini kasali bo'lsa, o'lganda ham qutulmaydi. Chunki ruh o'lmaydi-da. Ruh tirik turadi. Shuning uchun banda nihoyatda hushyor bo'lish kerak. Ruhiy xastaliklar bilan, qalbida marazi bo'lib turib, dog'i bo'lib turib, kasali bo'lib turib o'lib qolishdan Xudo saqlasin. Chunki o'lsa, o'zi bilan birga ketadi, tuzalmaydi, keyin nimasi yo'q, qutula olmaydi. Qutula olmaydi. Mana shu ma'noni biz nihoyatda yaxshi tushunishimiz kerak. Ana mashoyixlarimiz, ruhiy tarbiya ustozlari aytadiki, agar ustoz shogirdini misol uchun hirs, shahvatga berilgan kasallikka uchrab qolganini mulohaza qilsa, shu ikki narsani hech rioya qilmay oxirigacha yomonlab tashlasin deydi. Sen bu shahvat kasalliga uchrabsan u. Bu undoq bo'ladi, bu undoq bo'ladi, bu do'zax, do'zaxni qarida undoqida, bundoqida deb oxirigacha yomonlab tashlasin deydi. Nima uchun desa, bu insonning tabiati shunaqa bo'ladi. Mana shu yerda ulkan katta bir hikmat bor.
Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytgan: "Auzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal qanatiril muqantarati minal fidda. Minaz zahabi wal fidda. Wal khaylil musawwama ila akhirih." Alloh taolo aytadiki, odamlarga shahvatlarni yaxshi ko'rish ziynatlangan. U ayollardan bo'ladimi? Kilo-kilo tilla kumushlar bo'ladimi? Yasalgan markablar bo'ladimi? Nima bo'lsa ham havoyi nafsi xohlaydigan narsalar odamlarga ziynatlab qo'yilgan. Ziynatlovchi kim? Alloh. Alloh bandani shunaqa yaratgan. Agar shu narsa bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Insonda xohish, istak bo'lmasa, yaxshi bo'lay, farog'at qilay degan xohish bo'lmasa dunyo obod bo'lmaydi. Mana hozir kimdir uy quryapti, shu shahvati bor uchun quryapti. Uyni yaxshi ko'radi. Yaxshi yashay deydi. Uylanish ham shu. Boshqa narsalarga urinish ham shu. Demak, har bir bandaga Alloh taolo shahvatlarni, muhabbatini qo'shib yaratgan. Bor bu narsa. Buni hech kim inkor qila olmaydi. Inkor qilganlar katta xato qiladi. Ana shuni, demak, insonning nafsi bu tarafga tortib turadi. O'zi tabiatida bor, birga qo'shilgan. Endi diniy ta'limot kelib, "O, shahvat chatoq. Uyingni baland qilganingdan qiyomatda javob berasan. Ana uni yeganing bilan hali hisobi bor" deb buni urib turadi. Bu yoqqa tortadi, ta'limotlar bu yoqqa tortadi. Oxirida ko'zlangan mu'tadillik holati yuzaga keladi. Shuning uchun ba'zi bir ta'limotlarni bir narsani qattiq urib yuborganini ko'rganda, "O, dunyoda yurib nima qilib yashab yuribmiz" demaslik kerak. Bu insonni tabiatidan kelib, Alloh o'zi shunga mos qilib qo'ygan. Agar shu narsalarni shunchalik qattiq qoralab turganda shunday bo'lyapmiz, maqtab qo'yganda nima bo'ladi, Xudo biladi. Ana shu, shuning uchun oyat o'qiganimizda, hadis o'qiganimizda, ulamolarning gapini o'qiganimizda bu dunyoni orzu havosini juda qattiq qoralab olgan bo'lsa tushunish kerak buni. O'zish kerak. Agar shu qoralash bo'lmaganda odamlarni umuman jilovlab bo'lmas edi degan tushunchani bilish kerak. Ana o'sha tarzda, demak, ruhni, nafsni mo'tadil ravishda tutib, kasal bo'lsa davolash ishlarini olib boriladi. Asta-sekin bu yo'lga qo'yilib, inshaalloh inson bad xulqliklardan, yomon axloqlardan, yomon sifatlardan sekin-sekin, demak, ozod bo'ladi, poklanadi, qalbi poklanadi, ruhi poklanadi, axloqlari sayqal topadi, go'zal bir holatga keladi.